o'ldirib ketgan. O'g'limizning esa tug'ilgan kuni yo'q. Qo'l oyog'ini bog'lab otasi tog' toshga eltib tashlagandi. Shunday qilib o'g'il padar kishi emas. G'oyibdan kelgan sas bajo kelmadi. Bir umr qaltirab yashadi ulay, ammo begonadan keldi o'lim. Bashorat degani bekor, ishonma. Faqat Tangri qodir. Tangrilar qodir. Bandasi ne qilsa ixtiyorida. Har so'zingdan ortar shubham, gumonim. Har so'zing ko'nglimga solur g'ulg'ula. Ayt. Qalbingni tirnagan nedir? Hali nima deding, yana takrorlach. Shohni chorrahada o'lgan dedingmi? Shunday deyishgandi. Hozir ham bu gap. Qayda yuz bergan? Qaysi chorraha? Fakida degan.